Assalomu alaykum, hurmatli tumandoshlar va brifing qatnashchilari. Yurtimizda sovuq kunlarning kirib kelishi munosabati bilan tabiiyki, aholi xonadonlari hamda ijtimoiy soha obyektlarida issiqlik manbayiga bo'lgan ehtiyoj oshadi. Bunday vaqtlarda tuman hududida yong'inlarning soni oshishiga sabab bo'ladi. 2021-yilning 10 oy mobaynida O'rta Chirchiq tumani hududida yong'inlarning soniga to'xtaladigan bo'lsak, yong'inlar soni 49 taga yetdi. Sodir bo'lgan yong'inlarning 95% esa aholi xonadonlariga to'g'ri kelmoqda. Sodir bo'lgan yong'inlar natijasida yetkazilgan moddiy zararga to'xtaladigan bo'lsak, joriy yilning 10 oy davomida yong'in natijasida fuqarolarga yetkazilgan moddiy zarar 4 milliard 332 million so'mni tashkil etmoqda. Sodir bo'lgan jabhalarga to'xtaladigan bo'lsak, sigaret chekishdan ehtiyotsizlik oqibatida 1 tani, ochiq olovdan ehtiyotsizlik oqibatida 7 tani, isitish pechlaridan foydalanishda 9 tani, bollar sho'xligi oqibatida 5 tani, elektr simlarida qisqa tutashuv oqibatida 21 tani, qasddan o't qo'yish esa 6 tani tashkil qilmoqda. Yong'inlarda insonlarning halok bo'lishi va kuyish tan jarohatiga to'xtaladigan bo'lsak, joriy yilning halok bo'lganlar soni 1 nafar fuqaro, kuyishdan jarohati olganlar esa 2 nafar fuqaroni tashkil etadi. Sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarning oldini olish va yong'inlar xavfsizligini ta'minlash bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 17-sentyabr kunidagi iqtisodiyot tarmoqlari, ijtimoiy soha obyektlari va ko'p kvartirali uy-joy fondini 2021-2022 yillar kuz-qish davriga barqaror ishlashga tayyorlashni ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi 576 sonli qaroriga asosan tumanimizda kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi, tuman elektr ta'minot korxonasi, tuman gaz korxonasi filiali xodimlari va mutasaddi korxona va tashkilotlardan tashkil etilgan guruhlar tomonidan joylarda yashash uylari va 49 ta ko'p kvartirali uylardagi xonadonlar egalari bilan sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarni oldini olish va yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha profilaktik tushuntirish ishlari to'liq olib borilib, fuqarolar bilan tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari, ijtimoiy soha obyektlari hamda aholi yashash xonadonlarida kamchiliklarni mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda bartaraf etish choralari ham ko'rilmoqda. Aziz tumandoshlar, kuz-qish mavsumida yaqinlaringizni va o'z hayotingizni yong'inlardan saqlash maqsadida tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari quyidagi oddiy qoidalarga rioya qilishingizni so'raydi. Gaz va muqobil yoqilg'i, ko'mir, o'tin va boshqa turlardan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga rioya etishingizni. Nostandart, qo'lbola yasalgan yoki sertifikatga ega bo'lmagan isitish pechlari va anjomlaridan foydalanmaslikni. Isitish pechlarining dudburonlarini doimiy soz holatda saqlashni. Gaz yoki boshqa muqobil yoqilg'iga moslashtirilgan isitish pechlari hamda suyultirilgan gaz balonlarni xonadan ichkariga olib kirmaslikni va rezina shlanglar orqali ulanmaslikni. Havoni almashtiruvchi shamollatish shaxtalari yoki tuynuklarni berkitib qo'ymaslikni, gaz plitasidan binoni isitish va uning ustida kiyimlarni quritish, shuningdek plitani nazoratsiz yoqilgan holda qoldirishga yo'l qo'ymaslikni, gaz sizib chiqayotganini ochiq olov, masalan gugurt chaqib tekshirib ko'rmaslikni, gaz balonlarini issiqlik manbayiga yaqin joyda qoldirmaslikni, yosh bolalarni nazoratsiz qoldirmaslikni va albatta gugurt bilan o'ynashga yo'l qo'ymaslikni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.